davriy sistema va davriy qonun mavzusi o'n yettinchi test quyidagi jadvaldan foydalanib y atomining protonlar sonini aniqlang bu yerda bitta ozgina kichkina xato ketibdi o'zbekcha to'plamda mana bu yerda y minus ioni bo'lishi kerak edi lekin plyus ikki berib qo'yibdilar mana shuni minus qilib to'g'irlab qo'yamiz bo'lmasa bu masalani ishlab bo'lmaydi ho'p demak x plyus ikki yioni x plyus ikki yioni n s 2 n p 6 elektron konfiguratsiyaga ega ikkita elektron chiqib ketgandan keyin mana bu yerda ko'rib turibmiz k plyus ikki iyoni berilgan bizaga ya'ni bu ixdan ikkita elektron chiqib ketgandan keyin mana shu elektron konfiguratsiyaga ega bo'lib qolgan x elementini o'zida elektron konfiguratsiyasi demak yana demak n+1 n+1 va s 2 si bo'lish kerak yuqoridagi bitta qavatdan s 2 dagi elektronlar chiqib ketgan va mana bunga o'tib ut, o'tgan bu elektron konfiguratsiya bu x0 elektron konfiguratsiyasi mana bu elektron konfiguratsiya A xda esa mana bu qism yo'q yani, ya'ni x plyus ikkida mana bu qism yo'q ya'ni bu chiqib ketgan ho'p bu yerda +2 oksidlanish darajasi yozib darajagaqoman demak bu yerda zaryad berilgan o'zi 2+ deb ya'ni zaryad bu to'liqroq elektronni chiqarib yuborgan ko'rinishi oksidlanish darajasi esa ozgina siljigan ya'ni to'liq o'tmagan ko'rinishi Xo'p. demak X n n+1 s 2 bo'lgan va n plus bir bu eng tashqi qavati eng tashqi qavati element joylashgan davrga teng bo'ladi va bizaga berilgan element joylashgan davr raqami bu to'rtdemak n plyus 4 ga teng bo'lsa n 3 ga teng ekan va n 3 ga tengligida mana bu pastdagi n 2 ikki n p olti ham 3 s 2 3 p 6 ligini topishimiz mumkin 3 s 2 3 p 6 demak y ning elektron konfiguratsiyasi xuddi shunday y minus ham xuddi shunday 3 p 3 s 2 3 p 6 faqat farqi shundaki bu bitta elektronni qabul qilib olgandan keyin shu holatga kelgan demak igrik nolni o'zini topadigan bo'lsak bitta elektron kam bo'lgan unda ya'ni uni elektron konfiguratsiyasi uch s ikki uch p besh bo'lishi kerak va bitta elektron qabul qilibolib mana bu minus holatga o'tib uch s ikki uch p olti konfiguratsiyaga o'tishi kerak bu demak bunga tegishli bu bunga tegishli demak elektron konfiguratsiyasi uch s ikki uch p besh bo'lgan elementni qidirishimiz kerak ya'ni uchinchi davrni beshinchi p elementiga qarashimiz kerak mana uchinchi davrga qaraymiz ikkita s element bor bu uch s ikki natriy va magniy p bir alyuminiy p ikki kremniy p uch fosfor p to'rt oltin gugurt p besh esa bu xlor xlor bitta elektronni o'ziga biriktirib olib xlor minusga o'tsa demak mana bu uch s ikki uch p oltini elektron konfiguratsiyaga ega bo'ladi 3 s 2 3 p 6 ga ega bo'ladi xlor xlorni o'zi esa 3 s 2 3 p 5 ga teng elektron konfiguratsiyasi shu ko'rinishda Xo'p, elementni tartib raqamini toping debti protonlar sonini toping debdi ekan protonlar soni ham tartib raqamiga teng demak xlorni 17-chi elementlik ekanligidan 17-ta protonni borligini topishimiz mumkin dar sistemaga qaraymiz xlor man 17-chi element va 17-ta protonga ega b javob bo'ladi